million odam siz u bizlardan duo qiladi. Million odam. Siz u bizdan ularni ham duolarini, omonlarini Allohga iltijo qilib so'rab beraylik, chunki bizni duolarimiz inshaalloh ijobat. Birinchi musofirimiz, ikkinchi hoji qalamayimiz, jannatga kirishlikka talashadiganlarni ham bitta guruhni haj va umraga yollab jannatga eng birinchi talashlikka hujjatlanadigan zotlar, eng haqli zotlar deymiz. Hatto kitoblarda aytilganki, Allohning vaqtulloh Allohning elchilari kim desa Rasululloh aytganlar. Jihod yo'lida yuradigan mujohid birinchisi bo'lsa, ikkinchisi haj amalini qilgan hoji va umra amalini qilgan umrachi deydi. Demak, uchta zotlar Allohning elchilari bo'ladi. Siz u bizlar ham umrani amalga oshirdik, alhamdulillah ham inshaalloh haj amalini amalga oshiramiz. Demak, ikki karra siz u bizlar Allohning elchilari bo'lamiz. Demak, elchiga doimo yo'l ochiq bo'ladi. Siz u bizlar ko'p Allohdan duo qilaylik, inshaalloh Alloh duolarimizni mustajob qiladi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين يا رب العالمين أولا الله واجزني بنا وطوالي بنا بيوان كثير مسألين صاحب العالمين بزدر قول أيضا محصد مسئل رأسا كلش يحشور يلنسى رأسا تركلا نقيشة لنا تركلا شده مقدس وادي بغن مقدس وادي ريا تعرفات كتلين جزل مسئل رأسا تردنس دعا لنا مستجاب أيضا من يوشه روحين جتنجا حاجة حالنا إلا Parvardigora ularni hammalarni parvardigora sifatlarini salomatliklarini o'zingiz ziyorat qilinglar. Parvardigora hammalarimiz mustahkam sog'lik bilan haj kunlarida intizor bo'lib kutib turibmiz. Bemor bo'lmasdan mukammal kuch-quvvat bilan hajlarda sen aytganingdek, habibing bizlarga ko'rsatib berganlardek, go'zal holatda ado etib, o'zingning mashoqating onadan yangi tug'ilgan go'dak singari gunohlardan poklanib vatanga qaytmoqligimizni Alloh hamma hammalarimizga barobar nasib et. Xosatan mana shunday hoji hammalarga butun dunyo mo'minlarining qatorida Buxoriy va e'tirof etilgan ajdodlarimizni ilm bilan, ma'rifat bilan yuksaltirib qo'yibsan. Mana shunday sharoitlarni go'zal qilib bergan muhtaram yurtboshimiz Muftiy hazratlari boshqa barcha vakillarning xizmatlarini o'zing qabul qila, hojilarga ko'rsatib qo'ygan ehtiromlarini o'zing qabul qila, ajrlarini o'zing ko'paytirib ber. Va sallallohu ta'ala